Assalomu alaykum, avtoshahalilar, sog'imizlar, sog'omonmisizlar. 26 may haftaning yakshanba Namangan moshina bozori keldik va sizlarga ertalabda qaynoq narxlarni chiqaryapmiz. Syomka qildik, qaraylar, labolarni ko'rib turibsizlar. Har xil tentlisidan kesib tayyorlangan zavodskisi ham bor. Keyin hayfay oldik, bongo aralashtirib syomka qildik. Lekin o'rtoqlar, sizlar ko'rmayapsizlar, to'g'risi. Yozasizlar, u chiqaring, bu chiqaring. Qo'qonga ham boryapman, mirslarni ham chiqardim. Chaligi, xudoga shukr, ko'rib tashlayapsizlar bir. 10 mingdan ham o'tmayapti shuni. Like badalisa qilib yuboringlar, ko'rib bir ko'pchilik ko'rsin, biz ham bir xursand bo'lib syomka qilaylik o'rtoqlar. Shu boshlaymiz o'rtoqlar, vaqtlang olmay sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepada raqamni murojaat qilinglar. Ancha odam sotdi, ishini bitiryapti. Bozorga borib o'tirmiz, uyingizda mazax. Sotib olasiz o'rtoqlar, shu boshlaymiz. Xullas, bismillah. O'rtoqlar, boshlaymiz. Laboni qaranglar, yangi masladan boshladik, lekin bu oddiysi emas. Tayyor. Hech qanaqa rasxod qilib o'tirmaysiz. Kelasiz, minib gaz o'rnagan, lislar qoplangan, chiqimi yo'q. Yangi ekan, 23 ga 24 dedingiz, a? 23 ga 24 shunga qilishmagan, lekin mana salonni ko'rib turibsizlar. Buni yuzi 30 ming. Hidi bilan turibdi mana salon. Damkratlar, mana yangi olaman deganlar bo'lsa, Namangandagi narxda bir-birliklar. Mana, hop, mana lis qalin lisdan bo'ladi, aka. Koreyskiy deydi, nima deydi buni? Koreyskiy lisdan mana. O'rtoqlar qoplanibdi, polni bo'lgan. Lis qilib o'tiraman, demaysizlar? Keyin gaz bo'la o'rnataman, demaysizlar? Xudo xolisa, sotilyapti ekan. Ha? Nech pul ekan? 8.5 ming. 8.5 ming kelishtiriladi, ha? Kelishtirib beriladi o'rtoqlar. Mana qiziqqanlar bo'lsa. Hamma yo'g'i tayyor. Tayyor, ha? Yangi bo'lsa. Nechta bor bunda? Ko'p sero. 30 tacha bor. Ha. 30 tacha bor. Oladiganlar bo'lsa, yana bor ekan, mana. Telefon variant, barter. Beraveramiz, kelishaveramiz. Kelishamiz Luboyga deyaptilar. Qani telefon raqam? 90lik. 90lik? 740. 740 65. 65? 66. 66. Ismingiz? Qani? Qani xonaga deb murojaat qilinglar, xudo xolisa mana qiziqqanlar bo'lsa, bozoringizga bersin. Tuniga qoplash, nomer telefon qilsanglar ham Namanganga. Xo'p. Xo'p, o'rtoqlar, mana bu yerda Mers bor ekan, qiziqqanlar bo'lsa, xudo xolisa sotiladi. Yili nechaga buni? 98. 98 bu sprinterdi, bortli variant, shunaqami? 98. Nima deymiz aka, mashina haqida? Motor qalay buni? Balonlari zo'r ekan, a? Balonlari yangi holatda. Orqalari ham yaxshi ekan, a? Nechchi motor? 602 turbina. 602 turbina motor, ruli gidravlikski. ABS-lari bor, a? Olmaylar. Qashmasiz. Abshivkalari mana qilingan mana. Magnitofonlar ishlarmikan? Magnitofon, ha, ishlaydi. Yaxshi. Xo'p, nima deymiz aka, bu necha metrga necha metr bu? 4.20 uzuni. Hop. Bo'yi 2.20. Yeni ham 2.20. Butka qilingan ekanda, ha? Termizli qilib, ha? Izotermiz. Xo'p, nechtadan nechta aka bu? Ustidan 2. Bu rama butun, ha? 200 taga qancha yuradi? 300 km. 300 km yuraveradi deb aytayapti o'rtoqlarini. Qiziqqanlar bo'lsa, ovoringlar, xudo xolisa, oching-chi orqani aka. Ko'ringlar, mana yaxshi. Xo'p, nima kamchilik bor aka mashinada? Kamchilik yo'q. Qancha olyapsiz bunga? 13 ming deyapmiz. 13 ming bor, yuk qancha oladi? Yuk 4 tonnagacha yuklayveramiz. Muammo yo'q, resorlari mana ko'rib turibsizlar mana. To'rt tonnagacha yukni olaveradi deyaptilar. Yaxshi, 13 ming? Kami bor. Bozor qildimi aka? 10.500. Sotmayapsiz. Bo'ldi. Oz qoldimi? Variant bormi? Yo, barter emas, varianti bormi? Varianti bor. Barterga Cobalt'ga kelishlar, ha? Bo'l, telefon raqam beraverasin. 90
99'lik. 392. 392. 27. 37. 37. Telefon qilinglar. İsminiz nima aka? Maqsad aka. Maqsad aka murojaat qilinglar mana. Sotilib ketmasdan olinglar, xudo xolosa kelishtirib beriladi aka. Naqqa bo'lsa aka. Aybi yo'q mashina, xudo xolosa ishga tayyor. Bo'ldi. Dokumentlar joyida. Bozorni. Bozorni bersin aka. Mana kimniki bu? Baxter aka hamqa, yana qayt olaverasiz. Sizdanmi aka bu? Yo'q. Yili necha aka? 23. A, bu ham yangi. Yurgani qancha? Assalomu alaykum. Bu ham masla. Xo'p, bu zavod holatda turibdi. Gaz o'rnamagan. Mana shunday holat. Qiziqqanlar bo'lsa, mana tayyor. Buni necha pul qilib beramiz? 8200. 8200 kelishtirib beralar ekan o'rtoqlar. Mana. Yangi mashina mana. Holati. Telefon raqam bering. 99'lik 220 0491. İsminiz? Adham. Adham jonaga murojaat qildim. Mana xolasizlar 24 dedizmi ya? 23. Bu ham 23 ki 24 deyishyapti. Mana tayyor. Bozorni bersin aka. Ho, sotiladimi aka? Syomka qilamiz. Bilmayman men endi gapir. Mana kimda? Bu ham sizda. Yili necha buni? 2007 yil. Nima deymiz? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz, sizmisiz? Nima deymiz mashina haqida bir fikringizni bilaylik. Yaxshi, xudo. Yaxshi, xudo xolisa. Zo'r mashina. Kamchilik yo'q ma har? Kamchilik yo'q, gaz benzin bo'lsa. Lupalidan qo'yilibdimi? Faran. Lupali yo'q, faran. Yangi mashina. Xo'p, bu kesib tayyorlangan-a? Qayta jihoz bor. Bor. Dokumenti bor, yo'q. Aha. Endi kesib tayyorlangan, lekin kraska bor albatta, to'g'rimi? Kraska, polni kraska. Polni kraska, ko'ringlar, balonlari ham yangi balon qo'yishibdi. Qachon tayyorlandi aka bu? Yaqinda bo'ldi. Linonim, sidenachi hol, mana obshivka. Gap yo'q. Mana qarang, tablo o'ziniki, a? O'ziniki zavodchi. Boshqacha mashinalarga o'xshar ekan. Xo'p, necha metr qildilang buni aka? 1.5. Lavodan katta. Lavodan katta. 2.5 uzunligi, eni 1.5. Mana o'si 50 mi, 40 mi bu? 40. 40 a? Baquvatdan bo'pti. Mana shu buni zavodchi bo'lsa kerak a? Zavodchi eshiklari. Uch tarafga ochiladi. Ramana nima qildingiz? Uyni qilib bo'lgan. Xo'p, 2 qavat bo'lib chekilar. Ha, 2 qavat. Mana baquvat qilingan. Nech tonna yukka masladingiz endi? Nechtalik bu? Gaz balon? 35 ta. Qaysi kanal o'zi? Avtoshahar YouTube. Qancha yuradi aka? Nimasi? Gazgami? Ha, shu 65 dan to'ldirsak 182 km/s. 200 atrofida yuraveradi, bo'ldi. Necha pul qilib beramiz? 5.5 ozgina kam bo'ldi. Motorda ishi yo'q, ha? Motor yangi motor. 5.5 ozgina kelishtirib beriladi. Ha, yuraver. Damas lavo olaman deganlar bir o'ylab ko'rasizlar bu mashinani ham. Qani telefon raqam 94lik 159 73 79. Ha, ash telefonga ashni ko'rinyapti sizlarga. Ashinga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Dokumentlar joyida dedingiz? Dokument joyida, dokumentda muammo yo'q. Kim deb chaqirishar, ismingiz nima? Abdulaziz. Abdulazizni murojaat qilinglar. Bozorni bersin. Mana kimdan bor? Ko'raylik, bu ham bizdan oldi. Bu ham sizlardan. Bu necha yil? 2007 bu ham oldi. Bu ham 7, bu ham 7. Bir xil mi endi ikkovi? Uchovi ham bir xil o'g'a. Ha, uchovi ham bir xil. Uchovi ham bir xil paytda tayyorlanib, ha? Ha, bir xil paytdalar. Razmerlar ham yo'q bir xilmi? Yo'q. Buni kaltaroq shakl, ha? 4.5. Bu nechchi bu? 2.5 ga 1.5 ga qo'zib. Ana bular bir xilmi? Ha, bir xil narigi bular. Bunisichi? Bu sal uzunroq bu. Bu nechchi? 2.7 mi? 2.75. Ha. O'rtada mana ikkovi bir xil ekan, puli bir xilmi? Puli bir xil hammasi. Bu ham 5.5. Hammasi 5.5 aka, o'rtoqlar. Bir xil mashina ekan. Endi aylandi, ko'rsatib yurmaylik. Gaz bu ham 65 ta. Gaz berzin yuradi kelasi. Hamma dokumentlari bo'lgan. Abdulaziz aka, Abdulaziz murojaat qilsa bo'lmasa, mana shu nomerga ham aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. Bozorni bersin, ha? Xo'p. Ana Kia Bongo'ga bitta qarab orasi o'rtoqlar, sostenasi mana yangi vipiska. Xo'p,
Bu emblemasi ki almışmagan ha manosu. Yangi yipsken emblemasi ki maşında çıkan ha. 22 yıl maşını Kia Bongo. Aka, nima deymiz? Yurgani qancha? 45 ming yurgan. Avtomat mexanika mi? Mexanika. Mexanika 45 ming yurgan. Xudo xolasa pashti ko'p yurilmagan. Tentlari ham o'ziniki shekilli, ha? Tent ham o'ziniki, yangi. Dokument bor tentga. Qachon keldi aka bu? Bir oy bo'ldi aka, nima? Bir oy bo'ldi. Yurib turganmi endi bayki? Bayda yurmadi. Bozor keldi. Hamma rasta boshqa dokumentlari bo'lgan. To'g'rimi? Muammo bo'lmaydi. Yarim to'xtadi. Ya, kumho balonlar mana ko'rib turibsizlar. Salonni qaranglar. Rullari ham mana multirul. Ovoz pasaytirib telefonni qabul qilish, hamma qulayliklari bor ekan mana. Kenggina. Yaxshi. Bu benzinmi, propan? Propan, o'tga propan. Nechtal 159 ta. Qancha yuradi aka? Shunga bir ma'lumotingiz berasizmi? 50-55 ta bilan 400-450 km. Spokoyno yursa. 50-55 ta bilan 400-450 o'rtacha yuk bilan. Hali og'ir yuk bilan endi ketib qoladi. O'sha mana razmeri necha bir xil, mana bongolar bir xil. Ko'ringlarchi, orqa faralarda ham o'zgarish bor shekilli, qarang. Kattaroq bo'lib, mana listlari ham bo'pti, tayyor ekan. Manasimi? Ha, bunisi yig'ishtirib suriladigan. Mana propani. Menimcha hamma ma'lumotni oldim. Motori nechtali bo'ladi aka? 159 ta bo'ladi. 159 ta. Bo'ldi aka. Nima deymiz buni endi? Narxini bir kelishtiring. 28 ming kelishtirib beriladi. Xo'p, o'rtoqlar 45 ming yurgandingiz, ha? 45 ming yurgan ekan, 28 bu yog'i mahoratingizda qanchadan kelishasizlar? Variant barter bormi? Bank bor. Bank bor. Nima qilmaysiz? Bo'ldi. Barter ham bo'lmaydi. Devorlarga o'zimiz yangi Cobalt Center bo'ldi. Qani telefon raqam? 33 lik 280 00 04. Ismingiz? Kozim. Kozimjon aka murojaat qildi. Aka bozorni bersin-a. Rahmat. Ko'ringlar. Xo'p, o'rtoqlar, koreyski deb o'ylamanglar. Bu o'sha o'zimizni ustalarni mahoratini Damas labi 2006 yil deyapsiz. Aka bu qachon tayyorlandi? Yangi tayyorlandi. Yangi tayyorlandi. Nima deymiz? Avvalgi usulini mototorobka zadimiz zo'r, to'rtta balon yangi yumshoq balon qo'yilgan. Zotchko bilan birga birga. Kamchiligi yo'q. Yo'q, o'lib minsala mazza qilib. Hop. Sumka qilishmagan, sidel chexol, polik, obshivkalar bor mana, salonlari yaxshi mana. Tentlargacha bo'lgan-a dokument. Aha. Bu profil tiqilganmi? Ramik savat. Bu 65 talik temir. Tamam. O, saloni ham. Bu nimanikidan mana tagida listsa aka? 250 aka. 2 lik listdan qilingan. Har bir xaritga profil qilingan. Yo'q, qarang. Shuni ochib qo'ysangiz bo'lar ekan. Tentovkagacha ham bo'lgan dedingiz-a? Munish qoldi xolos. Qanchaga mindirib yuboramiz aka endi? Aka 5.5 ga o'tib yuboramiz. 5.5 kami bor. Xo'p, mana ham sizdanmi? 2014 aka. Ha, bu yili yangisidan-a? Ruxsat hammasi. Ha, 2014 yil Damas kesilganmi? Ha, Damas kesilgan. Nima deymiz buni? Hamma bu ham tayyor, hamma narsa amal ekan, qavat motor. Listlar qilib qo'yishdi mana. Zo'r aka. Aha. Keldi, bo'ldi, hamma narsa tayyor. Bu ham 5.5 beraveramiz? 6200 o'tib beramiz aka. 6200 o'rtoqlar. Endi yili yangiroq ekan buni, 2014 yil mana. Buning 49743 mana shu halol o'ziniki. Kelganda shunaqa keldi. Xo'p.
Mana xolasanglar 2014, xolasanglar 2007, 5.5 bu 6200 deyapsan. Ha, 6200. Kelishtirib, hech qanday kamchiligi yo'q, nuldan qilib chiroyli qilib chiqqansizlar. Bering endi telefonni. Telefoningiz 91 lik. 340. 0015. 0015 telefon qo'ng'irosi ismingiz? Jahongir. Jahongir akada murojaat qilinglar, xudo xolasa. Mana shu shayda bittada bu. Ha. Hammadagi. O'zimiz hamma narsa dokument bo'lgan. Bexajolar. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. Mana zavodski shekil. Ni yili necha buni? 16-chi sizdami? Egalari qani buni? Bech kostyumlar bizkini. Ha. Ha. Так. Bu ham zavodski, ha? Damazlar. Oy, 16-chi yilga Damazlar bu. Nech pul deyapsiz buni aka? 6.5 ming. Kam bo'l qancha? 307 ming yurgan aka o'rtoqlar mana. Yili yangi, ya'ni yangi 2016 yilgi Damas kesib tayyorlangan. Xo'p, tayyorga list qilib qo'yishgan. Mana bu yoqqa ikki yoniga qilsak bo'ldi ekan listni. Qayta jihoz ham yo'q bo'lgan. Yaxshi. Gazlari ham joyida, aka. Ham yo'q. Bo'ldi, buni necha pul qilib berdik? 6.5 ming ekan, bor kelishtir beraman. Usilini bo'lgan ramalar. Ramalar usilini, orqalari ham pecha. Aha. Yo'q, yo'q. Yetmay qolsa-chi, bor ham barter. Ha, Damas, Pamas bo'lsa ham bormi? Damasga kelishadi. To'g'ri. Qani, telefon raqam? 97 lik. 97 lik? 212. 212. 35-35. 35-35. Ismingiz nima? Azam. Azam bo'ydi, murojaat qilsa bozoringizni bersin, ha? Ana. Mana kimniki bu? A, bu ham sizda. Tentligi. Bu ham tayyor, bir xil, o'sha usilenni, o'sha o'zingizlar mahsulot edi, mana ko'ringlar. Tentga bo'lgan dokument. Tentga bo'ldiga ruxsati bor. Aha. Aha. O'rtada juda podrobni ko'rsatmayapman, chunki endi bir xil ekanda hammasi ana. Endi salonni ko'rsatib qo'yaman, endi tagacha bir xil tayyorlangan ekan, shunga tez-tez o'tib-o'tib pulini aytib ketsak. Xo'p. Yili necha yil? 2005. 5-chi yil. Qancha qilamiz? 5200 kam bor. Ha, o'sha Azam boyda murojaat qilishaveradi. Xolasanglar 5200, xolasanglar 6.5. Kelishtirib beriladi. Bozoringizni bersin. Rahmat, ha. Bular kimdan? Sizdanmi? Qandaymiz? Assalomu alaykum. Nima indamaysiz deyman. Xo'p, maloshni rang. Yo'q, bu zavodskimi? Yo'q, Damaslar bu. Damas nechinchi yil? 2010 yil, mana maloshni rangda ekan. Nima deymiz aka mashina haqida? Nima kamchiligi bor aka? Kamchiligi yo'q, motor bo'lsa zo'r, bolonlar yangida. Aha. Ishlar atno holatda. Bu rabochi holatdagi mashinami, yangi terildimi? Yangi terildi. Hali yuk toshigan yo'q, toshmaydi. Qachon bo'ldi, sir bo'lmasa tayyor bo'ldi. Boroycha bo'ldi shekilli. Sidenlarga ham shumkasi endi quvolar qilinar ekan. Ha. Maytofonlar ishlaydi aka? Ha, ishlaydi. Maytofonlar ishlaydi ana. Qiziqqanlar bo'lsa obshivkalargacha bor. Xo'p, qanaqa material bo'lgan tayyordagi list? Konteynerkidan. Aha. Profildan ekan. Ha, ramaga usilenni qilinganmi yo shundaymi? Profil tiqilgan deydimi? Orqasidan dugasi ham bor ekan mana. O'ting, o'tmas. Opa. 65 talik temir. Xullas, mana shu mashina bu benzinga yurmaydi-a? Yuradi. Benzin nasoslari bor-a? Risollar ham qo'shilgan. Risollar ham qo'shilgan. Aka, shularni mana olyap, necha tonna endi o'rtacha maslahat berasiz? 1 tonna bo'ladimi? Qiynalib qoladim, la bo'ladi 1 tonnaga. 1 tonna narmanni, 1.5 tonna ham yuklatdim. 1 tonna endi o'ziga bog'liq. O'zi 550 kilolar. Ha, zavod, to'g'rimi? 1 tonna. Libox 1 tonna yuklatdim. O'rtoqlar bir hech yo'q, 8 kilo yuklaveringlar, nazar qilib, ancha minaslar, to'g'rimi? 1.5 tonnagacha yuklatdim. 1.5 tonnagacha uni olib ketaverar ekan. Xullas, necha pul qilib beramiz? 6000 nomli. 6 kelishtirib beriladi. Yetmay qolsa-chi? Variant bormi? Ozmoz variant qilaveraman. Ozmozgami? Qancha puli bo'lsin? Endi o'yiga qarab masalali joy.
Xo'p. Ayting telefonini. 90lik. Xo'p. 219. 90 90lik 219 91 91 41. 41. Ismingiz? Rashidxon. Abdurashid aka, murojaat qilinglar. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. Bu ham Damas bo'lsa kerak-a? Ha, bu ham Damas. Bu ham sizdan? Yo'q, men Opel'dan. Turibdi. Yilgan aytchi? 13 13. Sumkalar bo'lib chekilib, ha? Sizning telefonlar, magnitofonni qaranglar o'zinikidan ekan. Osha tankdanmi? Meni ko'rasiz, yo'q desang qolada. Yo'qmi desang sala ketaveradi. Yo'q, tankni ko'rsataveradi. Mana profil. Sizda qalinda qalinda tushgan. Qancheni? Buni nech pul deyapsiz, yili nechchi? 2013 6000. 13-chi yil 6000 kam bor. Gazlar ham yo'q. Benzin ham yuradimi, yurmaydimi? Yuradi. Telefon raqami aytib keting endi. 90 lik. 79. Nechchi? 279. 279. 50 22. Ismingiz? Habibulloh. Habibulloh aka, murojaat qilinglar, xudo xolasa. Sotilib ketdi. Sizga boshqa bormi yana? Bor yana. Borib, yoqsa mana xarid qilaverasizlar, mana bozoringlar bersin. Xo'p. Ismoilxon aka, mana shu nomer mavjud qilar, yoqqan yoqsa mana shu nomerga. Ya sizni kim aka? Ha. Egasi yo'q shekilda, buni olib ketib. Yili nechchi aka? 2009. Assalomu alaykum. Ismoiljon aka sizmi? Yo, Okon bo'ladi. Ha, 2009 yil. Ha. Bu ham kesilgan. Xo'p. Sumka bo'lmagan eshiklar. Chexol boplabsizlar, ha? Quchoq oladigandan qilib, komfort qilib qo'yishdi salonda bor-da. Yaxshi. Magnitofonlar ishlaydi aka-na? Ishlaydi. Poliklar qilingan. Hammasi yangi salon. Yo'q, yo'q. Ish qopda bu sumkaga. Ha. Qolgan joyi bo'lgandir shekilli menimcha. Xo'p. Aka, mana lisi nimaniki mana shu? Konteyner lisi, vaquvat. Vaquvat, ha, o'ta mustahkam. Qalin narsa bo'ladi, vanna bo'lmaydi. Dugalarni ham qilib qo'yishibdi mana, ko'ringlar. U shunaqami yo singanmi bu? Yo'q, endi mana uni bo'shatsak, tagida bultini mana bu chiqib, keyin buni olmaydi. Ha, ha, ha. Qorasini atalib o'chib qo'yilganda mana bo'shab to'xtaydi mana. Ha, yo'q, bu shu ham to'xtaveradi. Spesialni bu shunaqa o'zi, ha? Ha, zavod ishlaydi. Ha. Mana narsa nimaga qilingan? Qarachi, mushdan zaychishdi-da, bu orqaga yurtganingizda stabilotar bo'lmoq. Ha, zo'r narsa bu, ha. Mana unga ishtima qilmaydi. Keyin u gaz balonga ham yaxshi-da. Bir xil mashinalarni mana yerda turadi, chiqib ham qoladi gaz balon, bilsiz. Orqadan kelib gaz balon kuzmoz qismiga. Endi balon degan nom bor, orqadan kelib sosa ham nima zaychishdi-da, xullas. Xo'p. Yaxshi bo'pti. 2009, to'g'ri ko'ray. Baquvvatlik tomonidan ham yaxshi ishlanibdi. Nima deymiz pulini? O'zimiz yasaganmiz. 5800 kelishtirib beramiz. 5800 kelishtirib beriladi o'rtoqlar. Korobka motori zo'r. Zo'r. Kelib ko'rishadi, minib ko'rishadi. Qali yuk toshilmadi. Yo'q, yo'q. Tayyor bo'lib turadi. Mana sandiqlarni ham chiroyli qilib qo'yishdi, qaranglar. Bo'ldi. Bering telefon raqami mana shu. 99lik 308 368 5000. Ismoilxonni murojaat qilinglar. Bak. Bu ham sizda. Ha, bu ham sizga. O'sha nomer telefon. Buni nima deymiz? Yili nechchi? Buni yili 2009 bu ham. Xo'p. Zat namoz korobka motor. Bu qanaqa bo'lsa ham bu ham shunday. Bitta narxi ham. Prosta tenti bor. 9 dedingiz buni? Ha. Xo'p. Lekin salongacha e'tibor berib qo'yargansizlar, ha? Salonga qarab qo'yargansizlar, gap yo'q. Hali neobichni qilib chiqishar ekan, bir bittasi ko'k bo'lsa, bittasi zolotoy qilib, mana qaranglar. Salaliga vid berib, ha? Yaxshi. E'tibor bor ekan, mana ko'rib turibsizlar. Tentlarigacha. Qani buni dugasi? Qo'yib beraverasizmi? Qo'yib beraverasiz. Yo, misol kelishgandan keyin o'sha ichida,
Mashinadan qilib beriladi o'rtoqlar. Agar qilib berishmasa menga aloqa chiqib qolasiz. Valla. Так. Ismoiljonni murojaat qilaverasiz. O'sha nomer o'rtoqlar. 5000 murojaat qilar ekansizlar. Bozoringizni bersin aka. Xo'p, o'rtoqlar, yo'q, mana shu labo ekan, mana shu. Boshdan yo'q labo. Mana shunaqa narxda ekan. Xo'p, like podelitsa unutmanglar o'rtoqlar. Telefonni qilib kelishaverasizlar. Endi ko'p cho'zmadik-ku. Mana shunaqa narxlar prognoz qilib ketdi, yoqmasa xullas yiliga qarab 2010 dan pasi 5.5 yo bu yoqda ishlayapti. 2010 dan tepasi 6 6.5 gacha boryapti. Shunaqa keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar.